Yurib turgan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Xudo buyursa, yana zamonaviy tandirlarni chiqarishda davom etib turibmiz. Navbatdagi tandirlarimiz yana ikkisi 45lik, 280likimiz yana Toshkentga yuboryapmiz. Xudo buyursa, yana nabor saborlari bilan yana pishib tayyor bo'lgan, yana ishlari ham duzlari sharbatidan urilgan, yana ishini ko'rib kanalimizga obuna bo'lib, ko'nglingizni o'rnatib bemalol zakaz etaverasizlar. Yana ekranda yana telefon nomerlarimizni qo'yamiz, bemalol murojaat etaverasizlar, yana bemalol zakaz etaverasizlar. Zabonda bidalari, unda setka petkalari va nobur saborlari bilan yana turibmiz. Yine bularning ham ishlari, yine vaylarida nabor saborlari, yine duzi yog'inadan urilib tayyor bo'lib turibdi. Kanalimizga obuna bo'lib, bir likelarni bosib zakaz etaverasizlar.